Assalomu alaykum aziz do'stlar, aka ukalar. Mana katyollarimizni to'g'risida sizlarga hozir bir qator ma'lumot berib o'tamiz. Oldin bir qator katyollarni ko'rsatib o'tamiz. Mana katyollarni zo'r, sifatli, ishonchli, xudo xolasa zo'r brendi asosida ishlab chiqarilayotgan katyollarimiz. Mana sizlarga hozir oddiyrog'idan boshlaymiz. Xo'p, mana birinchi katyolimiz oddiy 3 kitobli katyolimiz. Xo'p. Buni listlari, kvadratlari haqida sizlarga bir qator ma'lumot berib o'tamiz. Listi nechilik degan aka-ukalarimiz uchun ichi 2,5, 2,4, tashqarisi to'rtli lista bo'lgan bu. Ichi ham tashi ham yangi lista bo'lgan. Mana bu turbalari ham atsinkovniy turbada bo'lgan. Zanglamaydigan material, xudo xolasa bu ham. Xo'p, bu katyolimiz 70 kvadratdan 100 kvadrat, 120 kvadratgacha isitadi. Asosan gaz tokka ishlaydi. Gaz o'chib qolgan paytda mana bu yeriga ko'mir solsangiz bo'laveradi. Narxi 1,5 million so'm bo'lardi. Ozgina kelishtirib beramiz. Ularimiz esa 4 kitobli hisoblanadi. Bundan sal kattaroq. Ularimiz 3 kitobli, bularimiz 4 kitobli hisoblanadi. Ular 150 kvadratdan 200 kvadratgacha bo'lgan joyda isitaveradi. Bu ham ashim bilan bir xil ishlash jarayoni. Bu ham ichi 2,5, 2,4 lista bo'lgan, tashqarisi to'rtli lista bo'lgan. Mana bu yeri elektrda joyi. Ikkita tent qo'yasiz, xohlasangiz bitta qo'ysangiz ham bo'laveradi. Bittasini zagrushka qilib qo'yaverasiz. Bunimizni narxi 1,8 million so'm. Xo'p, bundan keyin bular aqlli katyol deyiladi. Mana ventilyator, termostat, regulyator, suv datchik, hamma yo'g'i kompleksda bo'ladi bularni. Bularimiz 70-80 kvadratdan 120 kvadratgacha bo'lgan joyda isitaveradi. Mana bularni ham ichini bir qator ochib ko'rsatamiz. Mana bu ham universal, gaz, tok, o'tin ko'miriga ketaveradi. Mana bularni ham ichini bir qator ko'rsatib o'tamiz. Buni ham tagi turbali mana. Ichi 2,5, 2,4, tashi to'rtli lista bo'lgan. Ichi ham tashi ham yangi materialda bo'lgan. Xo'p, bunga mana shu komplekti qo'shib beriladi hammasiga. Mana shularni hammasiga qo'shib beriladi bunaqa komplektlari. Lekin bularga ventilyator, bu termostat, datchik bularga qo'shilmaydi. Sababi bular oddiy katyol. Xo'p. Bundan tashqari endi bu kichikrog'idan ko'rsatamiz, keyin kattalarini ham ko'rsatamiz. Mana bunimiz ham aqlli katyol. Xo'p, 100 kvadratdan 150 kvadratgacha bo'lgan joyga qo'ysangiz bo'laveradi buni. Ha, uzr. Ana ko'k katyolimizni hozir ko'rsatib o'tdim. Buni narxini aytish esimdan chiqibdi. Buni narxi 3,5 million so'm. Xo'p, bu katyolimiz 100 kvadratdan 150 kvadratgacha bo'lgan joyda isitadi. Narxi 4,5 million so'm. Ozgina kelishtirib beramiz. Ichi 2,5, 2,4, tashqarisi to'rtli lista bo'lgan, garyachi lista bo'lgan bular. Hozir ichlarini ham bir qator ochib ko'rsatib beramiz. Mana buni ham ichlari atsinkovniy turbada bo'lgan. Mana bunga suv datchik, termostat, Regulyator, ventilyatori qo'shib beriladi ichida. Dastavkalarni ham xudo xolasa harakat qilamiz O'zbekiston bo'ylab ichida qilib berishga. Garantiyasi bor, 2 yil garantiyasi bilan beramiz bularni. Men hali mana katul haqida ma'lumot berib o'tdim, narxini aytmabman. Buning narxi 3,5 million so'm. Ozgina kelishtirib beramiz. Xo'p, undan keyin mana bu kattaroq katyolimiz. Bular 200-250 kvadratgacha isitib beraveradi. Narxi 6 million. Ichi uchli, tashi to'rtli lista bo'lgan buni. Hozir buni ham sizlarga bir qator ochib ko'rsatib beramiz. Mana bunga ham qo'shib beriladigan narsalari bor, hammasi ichida mana. Ventilator, termostat, datchigi. Xullas, xudo xolasa kimgadir shunaqa zo'r katyollar kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar, pastda nomerni qoldiramiz. E'tiboringlar uchun hammanglarga rahmat.